Marhamat ko'p. Gapiring aka. Nima? Yo'q, endi bir esdalik uchun. Gapiring. Avval o'lib ketsangiz. Unaqa dema. Gapiring. Yaqin yuribdi. Unaqa dema. Yaqin Nazar to'g'ri baxtli bo'lsin, от души. Tohir bilan yoshlar gap qo'yganmiz. Bir marta kalta yeganni anaqa qilmasa, normalniy bola. Bir marta kalta yegan. Necha marta sohib edi? Ustidan ham yeganman. Marhamat ko'p. Gapiring aka. Nima? Yo'q, endi bir esdalik uchun. Gapiring. Avval o'lib ketsangiz. Unaqa dema. Gapiring. Yaqin yuribdi. Unaqa dema. Yaqin Nazar to'g'ri baxtli bo'lsin, от души. Tohir bilan yoshlar gap qo'yganmiz. Bir marta kalta yeganni anaqa qilmasa, normalniy bola. Bir marta kalta yegan. Necha marta sohib edi? Ustidan ham yeganman.